Assalomu alaykum, gurba do'stlar. Yana sizlarga sizlar bilan ko'rishimizga umidda bo'lib, mana shu o'zgarayotgan mana bemorlarimizni biz O'zbekistonga mehmon bo'lib kelgan bir ona xonimimiz qizaloqlarni olib kelgan ekanlar. Bularni mana MRT qog'ozlari Rustamboyeva Saodatjon ekan. Endi buni ozmi ko'pmi sizlar uchun mashg'ul bo'dojlar. Mana o'zlari keyin diagnozini o'zlaridan biz so'ramiz, onalardan. Biz asosiy mana shu guruhga mana shu bemorlarimizni natija bo'layotganini bu shukurlar jala doktorimizni mana shu nima deydi chetdan kelgan juda bemorlar juda ko'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Qizaloqingiz birinchi olib kelishda qaysi yili olib kelgansiz? 5 oy oldin olib keldik. 5 oy oldin olib keldik. Qayerdansiz? Turkmanistondan keldim. Turkmanistondan, ha, siz ham Turkmanistondan. Endi nima deydi, bizda asosiy ko'p bemorlar so'radiki, oldingi holatdayu hozir holatdagini gapirishib, bunaki diagnozini bir aytib bersangiz. Oldin o'zim gavdasini tutib tikka turolmasdi, o'tirardi. Hozir xudoga shukur shu yerga kelganimizga 5 oy bo'ldi. 5 oylik lechimni olib birinchi kursdayoq bizga juda katta o'zgarish yaxshi bo'ldi. Tikka turib devorlardan ushlab turib yurishga harakat qilib boshladi. Birinchi lechimni o'zidayoq. Xudoga ming shukur. Endi ikkinchi kelishimiz o'zgarish yaxshi bo'lgani uchun. Ikkinchi etapda, lekin o'zgarishni bilibsiz yo'qsa? Birinchida bildik biz. Birinchida bildingizmi? Ha, mashallah, yaxshi. Xudoga ming shukur. Xudoga shukur. Bu ham shukurlar jala doktorimizni bir yutuqlari. Siz ham bir yutug'ingiz endi bu. Xudoga ming shukur, shuni taniganimizga shukur. Doim shu nima shu doktor tanitganiga ming shukur. Qizim avval ko'p yig'lardi. Hozir biz lechimni olgandan keyin yig'lari pasaydi. E'tibori nesi yo'q edi, reaksiya yo'q edi. Hech nimaga qaramasdi, gapirsang ham qaramasdi. Hozir Xudoga shukur, qarab yaxshi ko'rgan. Sir bo'lmasa, diagnoz nima qo'yilgan? Diagnoz shu ruhan va jismonan biz orqada qolish deb qo'ygan. Ha, shuna qo'yilgan. Oldingi holatda gapirayotgan ishtahalar qanaqa bo'lganmi? Ishtahalar uncha kam edi, ichlari ko'p qatardi. Hozir Xudoga shukur, shu dorilarni, tabiiy dorilarni ichib, Xudoga shukur, ishlari ham yaxshi. Asosiy mana natija bo'libdi-da, biz yutug'imiz, ha? Xudoga ming shukur, hamma tomonlama yaxshi qildi. Mana doktorimizni tabiiy kapsulalardan nima ichirasiz? Ichirib turasiz. Pankrorat, ikrorat, tonus rat, merarat ichirdik-da. O'shalarda natija bu yaxshi bo'libdi-da, yo'qsa? Yaxshi natija bo'ldi bizda. Hozir ovqatlanishlari yaxshimi, ishtahalari? Ovqatlanishlari, ishtahalari yaxshi. Harakatlari yaxshi. Harakatlari ko'payib qoldi. Hamma qiziqishlari ko'payib, hamma joyga nima qilib qiziqib, nima. Hozir siz hozir bugun kelishingizda ikkinchi etap yotishingiz, ha, bu? Ikkinchi etap yotishimiz. Mana guruh do'stlar, biz hozirgi holatda biz toza havo sifatigohidamiz. Nomi uzr bilan birgalikda mana onaxonimizni gaplarini, mana so'zlarini eshitib xulosa berasiz degan umiddaman. Mana shu shukurlar jala doktorimiz kelganingizga, afsus qilmasak, xudo xohlasa. Xudoyim doktor tanitganiga ming shukur. Xudoyim doktorimiz sababchi, birinchi Alloh rozi bo'lsin. Doktor sababchi, Xudoga shukur, qizim sog'lom bolalar qatoriga qo'shilyapti. O'zim nimadan boshimdan o'tirib nesib turibmanda. Xudoga ming shukur. Yaxdi xolos, va chehralaringiz ham yaxshi. Haligi bizga nima deydi, man xudo ko'p onalar bilan muloqot qilamanki, onalarning chehrasini ko'rib juda ba'zida mana xudo aniqlamanki, xursandsiz, mana o'zgarishni ko'rib juda toza havoga kelib, nastroyinglaring ham yaxshi, havolar ham toza, xodimlari, muomalalari ham juda yaxshi. Hammasi bir biridan yaxshi. Doktorimiz ham yaxshi. Doktorimizga, qizimiz sog'ligi bilan shu doktorimizga ham uzoq umr tilaymanda. Har kuni.
Siz ham biz O'zbekiston kengligingizga rahmat katta. Shunchalik shukr ojali doktorimiz ixlos qilibsiz. Undan ham Xudo xolasa, mana shu tuzalatga qotarida 100% bo'lib tuzalib ketib, Xudo xolasa o'sha kunlarga nasib qilsin. Qizaloqingizga rohatini ko'rish nasib qilsin. Chunki onasi siz ham menga oson emas. Oson emas. Va ikkinchi etapdagi o'zgarishini men o'zingizga bergeningizga men rahmat aytdim. Xursand bo'ldim. Xudoga shukr. Alloh shifosin bersin. Ikkilanmasdan hamma onalarga maslahatim shu yerga kelsa hech qachon afsuslanmaydi. Hamma onalar kelsin, o'zi shunday bolalari bor onalarga shu yerda tavsiya qilaman. Men ham ko'p joylarga ne qaratdik, lekin uncha natijasi past bo'ldi-da. Shu doktorimizdan natijasini katta natija oldik. Xudoga shukr. Shukrlar doktorimizdan. Shu orqali shuni aytgan ne o'ylab o'zining dorilari, o'zida ishlab chiqargan dorilar o'zim yaxshi effekt beradi ekanda. Rahmat. Yaxshi o'zgargan. Bu bor narsa, lekin ha bu. Xudo bor, yuqorida men o'zim aldamayman. Ya chunki endi ba'zi guruhdoshlar, bemorlar aytadiki, yangi qo'shilganlar, bu haqiqatan bu panogrammamiki yo bu jonlimiki endi har xil aliga so'zlar savol berishadi. Mana siz misol onasiz, men Ramazon oyida turibmiz. Ramazon. Mening Xudoga shukr, lekin men ikkinchi etapda o'zgarganini ko'rib, men xursand bo'ldim. Bizaga birinchi etapda shuncha o'zgarish bo'ldi. Shuncha xursand bo'lib, quvonib keldik. Endi Xudo xolasa bu safar yana o'zgarishlar. Xudo xolasimdan ham zo'r bo'lsin, Xudo xolasi. Shuna yaxshi. Alloh shifosin bersin. Rahmat.